assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman Aziz do'stlar ushbu video roligimn boshida suqrotning buyuk gaplarini aytmoqchiman e, bu hayot tizimimiz ya'ni bu hayot ritmimiz go'yoki arqonga o'xshaydi arqonni tugash joyi bo'lgani kabi yana qo'shilib ketadigan joylari ham mavjud e, bu gapimdan nima demoqchiman bugungi bugungi e, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim go'yoki bir biriga ulanib ketishi kerak bo'lgan saytlardan biri bo'lib aynan bu sayt orqali ham yaxshigina daromad olsangiz bo'ladi va men e, sizlarga ayni bir achchiq haqiqatni aytmoqchiman men o'zimni ishlaganimdan ko'ra sizlarning ishlaganlaringizdan ko'proq daromad olaman. qanday deysizmi videorolikni diqqat bilan kuzating va albatta o'zingiz guvoh bo'ling va siz ham aynan o'zingizga bir sxema yaratib aynan mana shu yo'lda davom etasiz degan umiddaman bularning hammasi o'rgatish va sizning asosiy ko'rishingizdan maqsadingiz esa o'rganish bo'lib qolmoqda demak biz boshladik videorolikni diqqat bilan kuzating va yanada yaxshiroq daromadlar sari faqat va faqat olg'a yuring videorolikni boshladik aziz do'stlar bugun sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan saytim visitbox.org sayti hozir kimdir kuladi e bu sayt juda ham kam to'laydi yo bo'lmasam bu saytda hali ham ishlayapsanmi bu saytda men doimiy tartibda ishlab kelganman и така дальше yana дальше davom etib ketaveramiz sayt haqida qisqacha ma'lumot beraman yangi videorolikni ko'rayotganlar uchun bu sayt go'yoki turtki bo'ladi ya'ni men bu saytni bomba sayt deb tan olaman o'zim to'g'risi qoldirmasdan surfing ko'raman bu ayni haqiqat chunki aldaganimdan ham menga hech qanaqa foydasi yo'q demak boshladik saytda minimal pul chiqarish bu 1 rubl kecha sizlarga payer koshelok ochish haqida ma'lumot berib o'tgandim bundan oldingi videoroligimda bu yerda reklamnы kontentni ta ya'ni siz o'sha o'zingiz e, yig'gan orqali ya'na reklama yurgizsangiz bo'ladi buni hamma hammasi haqida hozirda ma'lumot berib boraman uzr noutbukni koyu, qo'shib qo'yilib ketdi demak diqqat bilan e'tibor bering saytdan registratsiyadan o'tish jarayoni qanday bo'ladi saytga registratsiya tugmasini bosamiz yuqoriga login yozamiz bu login o'sha doim o'zingiz kirgizishingiz kerak bo'lgan login men susi bobo deb qo'yaman ayrimlar mana shu susibobo degan loginni qo'yib kirolmaydi nima desam bo'ladi registratsiyadan o'taolmaydi chunki ужe bu login zayn qilingan do'stlar bu meni loginim siz o'zingizga boshqa login toping chaqmoqcha quyoncha shunga o'xshagan va bu yerda mana ko'rib turganingizdek kapcha terish kerak bo'ladi kapcha yoziladi sakkiz yuz oltmish sakkiz deylik qirq ikki aynan mana shu raqamlarni te terasiz va зареgiсtratsiya tugmasini bosish orqali siz sayt polзовател ya'ni saytning foydalanuvchisiga aylanasiz mana bu it itвah de. refera degan joyda referalni it kod turgan bo'ladi u sizga aloqasi yo'q uni hech qanaqa ziyoni ham yo'q sizga demak aziz do'tlar вeхоd tugmasini bosish orqali men o'z profilimga tashrif buyuraman profilga kirayotgan vaqtingiz ham aynan mana shunday kapcha chiqadi ushbu kapchani terish uchun demak bu yerda yozamiz to'qson olti sakkiz yuz sakson besh Voyti tugmasini bosish orqali o'z profilimga tashrif buyuraman hozirda mening profilimda 59 rubl e, visit, ya'ni o'zining valyutasi bo'yicha esa 242 visit buq bu bor demak boshladik просмотр сayt bo'limiga o'tamiz saytdan registratsiyadan o'tganimizdan so'ng hamma narsa bizda nol bo'lib turgan bo'ladi va mana bu yerda ko'rib turganingizdek surfinglar bor bu surfing menimcha barcha barchaga tanish bu surfingni ko'rish uchun nima qilamiz mana yuqorida birinchida turibdi bonus 2000 ming rubl shunisiga bir marta bosamiz ma ko'rib turganingizdek ikkita havolo ochildi ikkinchi havolada mana birinchi havola bu vistboni o'zi ya'ni o'sha saytdan chiqmasdan turasiz ikkinchi havolada esa 15 besh sekundlik serfing ketmoqda mana e, ko'rib turganingizdek bu yerda har xil bonuсный sayt chiqyapti bir balalar, mining tuday ve am offeder zam bir balalar e, ko'rib turganingizdek 15 soniya tugadi va bizga kapcha chiqadi bu как будто rus tilini ham o'rgatib qo'yadi sizga даже men o'zim shuni sezganmanda keyinchalik miyangizda qolib ketadi men o'zim чувствать qildim shu narsani qarang bu, bu yerda yozyapti vibrate изображение rasmlarni ichidan telefonni top deyapti telefon mana telefonimizga bir marta bosamiz va mana проверка просмотра успешно mana bizga просмотр успешно berdi va уж bu oynadan bemalol chiqib ketaveramiz bir marta chiqqan vaqtimiz biz yana o'sha viситga qaytamiz har bir ko'rgan serфиngimiz uchun bizga bir виситdan beradi mana hozir bir marta обновление yuboraman 242 243 ga aylandi 14 to'rtta serfini hammasini ko'rib chiqaman tez tez kirib turaman saytga rosti chunki men 243 ni qirq yig'ishni ham o'zi bo'lmaydi bu degani 243 yuz surfing ko'rishing kerak degani. Xo'sh, endi mana bu yerda ko'rib turganingizdek dars davom etadigan bo'lsak birja vizitiv bor birja vizit bo'limiga o'tgan vaqtimiz o'zingiz o'sha registratsiyadan o'tgan emailga bu yerda kod jo'natadi отправить код безопасности ya'ni birjaga kirishingiz uchun bu vizitboon birjasi bu Bir yerda birja orqali ham pul ishlash imkoniyatiga egasiz bu haqida hali yana yakka tartibda videorolik tayyorlayman kurslar o'sishi bilan hozir saytdan основной siz visit haligilarni ishlab olishingiz kerak o'zini valyutasi deylik kriptovalyuta desak ham bo'ladi o'zini valyutasini ishlab olishingiz kerak sayt orqali va bizga hozir ema emailimizga kod kelishi kerak edi balkim spam degan papka kelgandir videoga pauza berib turaman do'stlar aziz do'stlar spam degan papka kelib tushganligi uchun menga yuqoridan sabshena bo'lib kelmagan ekan bu yerda 615 422. ishlagan vistlarimz sotish imkoniyatiga ega bo'lamiz bu yerda ya'ni 615 422 o'n besh xuddi shunday Podverdi tugmasini bosamiz va aynan mana shu sotish vistlarni sotishbirjasiga kirib keldik bu yerda seni qanaqa ekan bu yerda bir, bir vistingiz ikkiyu ikki kopeyka ikki kopeyka deylik sotmoqchi bo'lsangiz ikki kopeyka sotish imkoniyatiga ega ekansiz hozir oramizda kimdir aytadida endi shunaqa şu, odamlar ko'pda e biz bitta o'sha o'n besh sekundni ikki kopeyka uchun ko'ramizmi bu yerda juda yam kurslar o'sadi ya'ni ko'tariladi tushadi ko'tariladi mana misol uchun manau nechchi yani? bo'lgan ekan kompyuter bo'lganda oson bosiladi lekin mana shu yigima tort bo'lgan ekan man pasrog'iga bosdim eng yuqorisiga borishim kerak yigirma to'rta ya'ni bu yerda ming mingta serfing ko'rsangiz yigirma to'rt rubl bo'ladi bu yerda основной narsani unutmaslik kerak kurs tushgan vaqtda sotib olishga ham harakat qiling hozir pul chiqarib ham ko'rsataman videorolik davomida videorolik cho'zilayotgani uchun uzr sizlarga to'laqonli ma'lumot berish eng muhimi meni halig maqsadim endi bu yerda <coughs> visni sotishimiz ham mumkin deb bejizga aytmadim mana visni sotmoqchiman misol uchun menda hozir yigirma e, ikki rubl так bu yerda ikki yuz yuz sotaman mana e'tibor bering bu yerda qarang ellik to'qqiz rubl o'n uch kopeka yu sotishga bosdim oltmish uch oltmish bir rubl o'ttiz uch kopek bo'ldi bu ayniq haqiqat mana ko'rib turganingizdek yuз висит сумma ikki rubl yigirma копек bo'lyapti demak ta de serfing ko'rsangiz bu 2 rubl 20 kopek ishladingiz degani lekin izgerek, bir narsani unutmasligngiz kerak mana bu yerda партнерская programma ham bo'limi bor Um, ayni damda menda 394 yuz referral bor ya'ni odamlar chaqirganman çak, e, bu, bu demasam bo'ladi boshqa saytlarda ham serfing berdim iloji boricha odam yig'ishga harakat qildim mana bu yerdan referalni ssilкаngizni kopra qilib olib do'stlaringizga tarqatib siz ham imkon qadar e, saytga ko'proq odam chaqiring shunda borgan sari sizni daromadingiz oshib boraveradi men boyagi yuqorida suqrotni gaplarini bekorga keltirganim yo'q har narsa bir biriga mutanosib tartibda bog'liq jadval tartibda sxema sifatida ishlashni o'rganish kerak men bu narsani iloji boricha o'sha videoroliklar orqali ham sizlarga singdirib iloji boricha o'rgatishga harakat qilaman chunki busiz bo'lmaydi baribir sizlarni haqiqatdan ham men yaxshi daromadga chiqarishim uchun albatta mana shu narsani sizlar o'zingizga maqsad qilib olishingiz kerak miyangizga ustanovka qilib olib aynan ana shu narsa uchun harakat qilishni o'rganishingiz kerak bo'lmasam boshqa iloji yo'q o'zingiz ko'rib turibsiz hamma hozir har xil yo'nalishd ishlayapti ayrimlar boshqalarni jalb qilyapti men o'zim juda ko'p odam bilamanda juda ko'p odam bilaman o'zim tanigan bilganlar uncha munchaga saytlarda ishlamaydi shunchaki ular aqlni yaxshi ishlatadi xolos ya'ni saytni boshqalarga qiladi tavsiya qiladi katta katta blogerlarga yetkazadi yangi sayt chiqsa yo bo'lmasam serfing saytlarda serfing beradi odam chaqiradi ana shu saytga va qarabsizki daromadi oshib boraveradi chunki rеферальный sistema aynan ana shu narsa uchun mo'ljallangan saytni aynan boshqalar ko'tarib beradi referalni sistema ana shu uchun yaratilgan xullas kalom aziz do'stlar sizlarga bugun tavsiya etmoqchi bo'lgan saytimiz visitbox sayti bo'lib saytga kiramiz gif format ochilib ketdi uzr Hmm, nima no bo'lyapti menga yeah. aynan sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan ya'ni bugun sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan saytimiz bu vi sayti edi sayt juda judayam ajoyib hmm, bu kam berar ekan men buncha ishlamayman degan xayol bilan ishlamoqchi bo'lsangiz agar to'g'risi u keraksiz narsa asosiysi oldingizga maqsad qo'yishingiz kerak va o'sha maqsad sari harakat qilishingiz kerak bundan boshqa gap yo'q shunday ekan sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishguncha deb qolaman videoroliklarni kuzatib boring albatta siz ham bir marta bo'lsa ham harakat qilib ko'ring internet oramida pul katta xayr aziz do'stlar